Erta tongda ota-onamdan xabar olgan xonasiga kirib yotib, ularning suhbatini eshitib oldim. Onam otamga qarab, "Esizda bormi, falonchi tanishimiz 2-3 oy oldin umra safariga borib keluvdi. Yana ketyaptikan shu kunlarda, o'g'li olib ketyaptikan" deb o'tirishgan ekan. Haligini eshitib shart kirdimda. Ota-ona xudo xohlasa sizlarni ham olib boraman inshaalloh. Alloh nasib qilsa sizlar ham borasizlar shu yerlarga. Albatta yaxshi niyat qilyapman. Onajon, otajon deb orqamga qaytib eshikni yopib chiqdimda to'lib toshib ketdim, ko'zlarimga yosh kelib ketdi. Sababiki boshimdan o'tayotgan ishlar, bo'layotgan ishlar, hayotimda bo'layotgan qiyinchiliklarni ularga ayta olmayman, lekin ularning holatini, ularning orzu havaslarini ko'rib turib ichlarim umuman o'zimga sig'may qoldi. Allohdan so'radim. Alloh ota-onam tirikligida iltimos, Allohim o'zing yordam berib menga ham shularni haj safarlariga, umra safarlariga olib borib kelishga qodir qilgin deb Allohdan so'radim. Inshaalloh nasib bo'lib qolar, xudo xolasa. Keyin bitta narsa, ijtimoiy tarmoqlarga umra safarlari, haj safarlarida yurib suratlar, videoroliklar qo'yayotganlardan iltimos, faqat noto'g'ri tushunmanglar, kamroq qo'yinglar. Bu narsalarni ko'rgan, bizga o'xshagan, qiyinchilikda yashayotgan boshqa kambag'al, miskin, beva bechora ota-onalar ko'rsa buni juda ham o'ksib qolar ekan, qalbi boshqacha bo'lib qolar ekan. Shuning uchun iltimos, kamroq qo'yinglar. Barchaga, barcha mu'min musulmon aqliga ota-onasini olib borishlik, umra safarlariga nasib qilsin.